Assalomu alaykum, hurmatli kurs tinglovchilari. Bugun biz sizlar bilan uzluksiz kasbiy ta'lim onlineedu.uz elektron platformasi orqali maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlarining ro'yxatdan o'tish, parolni tiklash jarayonini ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz Google platformasidan foydalanamiz va ma'lumot qidirish oynasida platforma nomlanishi onlineedu.uz ni ma'lumot qidirish oynasiga yozamiz. Platforma yuklangandan keyin kirish tugmasi bosiladi. Demak, birinchi navbatda ro'yxatdan o'tish jarayonini ko'rib chiqamiz. Ro'yxatdan o'tish uchun ro'yxatdan o'tish degan tugma bosiladi va mana shu yerga e'tibor beramiz. Maktabgacha ta'lim tashkilot xodimlarini tanlashimiz kerak. Demak, maktabgacha ta'lim tashkilot xodimlarini tanlagandan keyin Telegramga ulangan telefon raqam yoziladi. Telefon raqam yozilgandan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasi bosiladi. SMS kodni olishimiz uchun Telegramga kiramiz. Telegramga poisk qidiruv degan joyga platforma botini yozishimiz kerak. Online edu bot chiqadi. Botni ko'ringandan keyin bot avtomatik ravishda, demak, start tugmasi bosilib, o'zbek tili tanlanadi. Kanal ko'rsatiladi. Kanalga a'zo bo'lganimizdan keyin yuqori qismidan nazar tugmasi bosiladi. Telefon raqamni yuborish. Yuborgandan keyin kodni olish tugmasini bosib, kelgan maxsus 5 talik kodni kopirovat qilib olib, Google platformasiga SMSni tasdiqlash degan oynaga maxsus 5 talik kodni yozishimiz kerak. Yuborish tugmasini bosamiz va o'zimizga kerakli parollarni qo'yib olamiz. Demak, barchamiz uchun 1 dan 8 gacha bo'lgan oddiy parollar ma'qul. Parol qo'yganimizdan keyin yuborish tugmasini bosamiz. Tabriklayman deb muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tdingiz degan yozuv chiqadi. Mening profilim bandida pasport ma'lumotlari JSHIR hamda pasport seriyasini kiritishimiz kerak. Demak, buning uchun JSHIRimiz 14 talik raqam, pasportning JSHIRi hamda seriyasi kiritilgandan keyin bizga shaxsiy ma'lumotlarimiz ko'rinadi. Shaxsiy ma'lumotlar ko'ringandan keyin ish joyi haqidagi ma'lumotga maktabgacha ta'lim tashkilot xodimlari lavozim degan joyda bu yerda lavozimiz tanlanadi. Kerakli lavozim tanlangandan keyin viloyat tanlanadi. Buxoro viloyati. Misol uchun, masalan, Buxoro shahar 15-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti tanlaganimizdan keyin demak, bitirgan ta'lim muassasamizni kiritishimiz kerak. Buxoro davlat universiteti kiritamiz. Maktabgacha ta'lim, demak, tugatgan yili 2020-yil. Men haqimda degan joyga tarbiyachi deb yozib qo'ysak bo'ladi. Shaxsiy ma'lumotlar to'liq to'ldirilgandan keyin quyida saqlash tugmasini bosamiz. Saqlash tugmasi bosilgandan keyin bizning akkauntimiz faol holatda ishlaydi. Shaxsiy ma'lumotlar to'liq to'ldirilgandan keyin tabriklaymiz. Endilikda siz o'z faningiz bo'yicha malaka oshirish kurslarida etishingiz mumkin degan yozuv chiqadi. Ro'yxatdan muvaffaqiyatli o'tgan kurs tinglovchilarida uzluksiz kasbiy elektron platformasida shaxsiy profil ochiladi va ushbu kurs tinglovchisi profil bandidagi bo'limlardan foydalanishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.